Общий narxi 3000 dollar bo'lgan shedevr darvozamizni Sirdaryo, Yangiyer shaharga olib kelib o'rnatdik. Bu Namangan vodiydan kelib Samarqand, Buxoro, Termiz, Surxondaryo qilib darvoza o'rnatib yuribmiz. Sababi yolg'on reklamalar ko'payib ketdi. Bir joyga qo'yib qo'yilgan darvozani oldidan kelib reklama qilib, biroblar, ko'pchilik aldanib qoldi. Shuning uchun o'zimiz o'yma-o'y yurib, darvozani o'rnatib, videosini qo'yib ketdik. Bu darvozamizni общий narxi 3000 dollar deb aytganimiz sababi kvadrati 150 dollardan, 20 kvadratli darvoza. Darvozamiz eng full materialda, tumbalarini ham заказной qilib, o'zimiz mana 20 santimetrlik qilib gibrida o'rab, xuddi chiroyli holatga olib keldik. Darvozamiz eni 5 metr, balandligi 4 metr, materiallari 8 ga 4, 2 qavat 1,8 lik, mayda profilchalari ham, xudo xohlasa, qalin materialda bo'lgan. Kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Endi uy egalari akamlar orqada turibdilar. Abduvohid aka, Muhammadjon aka, sizga rahmat, kattakon. Rozi bo'ling. Men roziman. Shuncha odamni ko'rib internetlarda, vodiyda mana men tanlabsiz, sizga rahmat. Shu uylarda, fayzli uylarda to'ylarni qiling, yuzlarga kiring. Rahmat, aytganingiz bo'lsin. Sizlarning mehnatlaringizga rozi bo'linglar. Rozimiz. Sizlar bergan pulimizga rozimiz. Xudo Xudo beramiz lekin. Ha, xudo xohlasa, darvozalar yaxshi yerga xizmat qilsin. Yaxshi kunlarga ishlataylik. Ustiga ham rahmat deb qo'yaylik. Ko'tashib qo'yishdi. Ustiga, sizlarga ham rahmat. Kattakon rahmat. Hozir mana shu darvozani o'rnatib turgan jarayonimizda bir kishi kelib заказ berishdi. Og'aynimiz. Bu gap, ha, og'aynilari, xudo xohlasa, buni ham bitirib, olib kelib o'rnatib, Instagramga, TikTok, ana shu platformalarga qo'yamiz. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, shunaqa uy qurib turgan tanishlaringizga ushbu videoni jo'natib qo'yasizlar. Mana mart kelyapti, akalar. Ishlash kerak, harakat qilish kerak. Hamma o'zini yo'lida yurgani yaxshi, akalar. Birovning yo'lidan yuraman deb hech qachon intilmang. O'zingizning yo'lingizdan yuring. Qirilishma qirilish, стройщик mi стройщик, мойка mi мойка. Bida pressmi bida press. Sotish kerak. Cho'ponchilikmi, cho'ponchilikni qilish kerak, akalar. Hech qachon boya qilmangizlar, akalar. Mendan motivatsiya mana. Motivatsiya mana. Men bundan zo'r artiq motivatsiya berilmayman.